Qizlar, hammaga xayrli tong, xayrli dushanba. Layki 1 million bo'lgan videoyimni ashulasi ko'rganimda shunaqa etim jimirlab, mana shunga olaman deganmanda. Вообще zo'r ashula. Bu taqdirning qo'llarida, inson hayot yo'llarida kulib turgan omadidan ayrilgani yomon ekanda. Yo'qlab kelmas biror kishi, tobora ortar tashvishi. Kecha oson bitgan ishi bitmay qolsa yomon ekanda. Kechasini qilib e'zoz, poyingga bo'lib poyandoz, bugun o'shal masxaravoz pand bergani yomon ekanda. Пробка — отдельная тема. Bugun manda go'zallik kuni. Hozir shoppingga boraman, keyin kosmetologga, undan keyin salonga.